Assalomu alaykum aziz tomoshabin hamda qadrli obunachi. Siz bilan Ibrohim. Bugungi videoda biz juda muhim bo'lgan mavzularni o'tamiz. Bular inglizchada qanaq qilib bu deyishi, anu, anavi deyishi o'rganamiz. Shu bilan birga mening narsam, sening narsang, uning maktabi, uning mashinasi, mening kiyimim, bizning ukalarimiz, sizning ota-onangiz. Mana mana shunga o'xshagan gaplarni tuzishni o'rganamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, unda hozir videoni boshlaymiz. Faqat bundan oldin men sizga ingliz tili noldan kursim haqida aytdimmi? Mana mana shu videolarning davomi. Bu videolarim mana faqat 10 ta darsgacha boradi. 10 ta darsdan uyog'i, yana 35 ta darsni o'rganmoqchi bo'lsangiz, o'sha kursimni sotib olishingizga to'g'ri keladi. Uni ibrohimpro.com saytidan sotib olishingiz mumkin. O'sha yerda hamma batafsil ma'lumotlar berilgan. O'sha yerda kirib turib kursimni sotib oling. Siz qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar, yoki qachon o'rganishingizdan qat'i nazar, o'sha videoyimni sotib olganingizdan keyin undan xohlagan paytingizda foydalanishingiz mumkin va ingliz tilini o'zingiz o'rganishingiz mumkin. Albatta, etta darsi o'zim beraman. Endi hamma chiqadigan videolarimni boshida reklama bo'ladi. Reklamadan keyin darsni boshlab o'rganasiz. Qani, darsni boshlaymiz. Hozir bo'lsa siz daftar ruchkangizni qo'yib turing, yozmaysiz, faqat meni ko'rasiz. Xo'p, bundan oldingi o'tgan darslarimizda inglizchada bu degani nima edi? Misol uchun bu kuchuk demoqchi bo'lsak qanaqa bo'lardi? Esingizdami? Bu kuchuk. Itni ishlatardik. It is a dog. To'g'rimi? Endi bo'lsa bu va anavi so'zlari qachon ishlatiladi? Bu yaqindagi narsani ko'rsatib aytayotgan bo'lsa, bu doska, bu qalam, bu kitob deymiz. Agar uzoqdagi narsa turgan bo'lsa, anavi mashina, anavi eshik, anavi uy, anavi maktab deb turib, uzoqdagi narsaga anavi deymiz. Yaqindagi narsaga bo'lsa, bu deymiz. Xo'p, endi inglizchada bu this deyiladi. Qaytaring. This. Mana bu tfni z deymiz. Z, z qaytaring. Z. This. Yaqindagi narsaga bu demoqchi bo'lsa, this bo'ladi. Endi anavi demoqchi bo'lsa, anavi. O'zbekchada biz anu deymiz. Anu deymiz. Anavi inglizchada that. Qaytaring. That. That. Bu this, anavi bo'lsa that. That. Endi bu this bo'lsa, bular demoqchi bo'lsak, u ham this deb o'qiladi. Qaytaring. This. Faqat z c deb yoziladi oxiri, lekin buni ham biz this deb o'qiymiz. Hech qanaqa farqi yo'q. Bu this, bular demoqchi bo'lsak, this. Ikkala ham bir xil, faqat yozilishda farqi bor, eslab qoling, xo'p? Anavi bo'lsa that. That. Qaytaring yana that. Anavlar demoqchi bo'lsak, ko'plikda zous bo'ladi. Zous. Qaytaring. Zous. Zous. Bu this, bular bo'lsa this. Anavi that, anavlar bo'lsa zous. Endi misol beraman. Bu kuchukka, endi kuchuk yonimda turgan bo'lsa, agar bu kuchuk deb aytgan bo'lsam, qanaqa bo'ladi? It is a dogdan tashqari. Qanaqa qilamiz? This is a dog. Bu kuchuk bo'ldi. Endi sal uzoqroqda mashina turgan bo'lsa, anu mashina desam qanaqa bo'ladi? Anavi mashina. Aytib yozaman. Anavi mashina. Uzoqda turgan narsaga qaysi birini olamiz? Bu deymizmi yoki anavi? Zismi, zetmi? Zetni olamiz. Eting o'zingiz. Anavi mashina deyin inglizchada. Zet is a car. Endi bu kitob deymiz. Bu kitob.
eti İngilizcesine bu kitap kanaka bo'ladi? Bu kitap eti. Ovozni chiqarib eti. This is a book. Bu qiziqarli kitob deylik endi. Bu qiziqarli kitob. Eti ingilizchasini. Bu qiziqarli kitob. This is an interesting book. This is an interesting book. Qaytaring. This is an interesting book. Bu qiziqarli kitob bo'ldi. Endi anular o'quvchilar deymiz. Anavlar o'quvchilar. Qanaqa bo'ladi? Men yozdirguningcha siz inglizchasini eting. Antdan qaraysiz. Qaysi birini olamiz? Anavi deyapman. Anavi degandan keyin mana anavilar dedim, ko'plik ekan. Qanaqa bo'ladi? Anavilar o'quvchilar. O'quvchilar tarjimasi nima edi? Student. Endi anavilar o'quvchilar deymiz. Qani eting. Anavilar. Those ko'pli bo'lganiga are olamiz. Those are students ko'plida. Students. Those are students. Anavlar o'quvchilar. Endi ular o'quvchi emas deylik. Endi ular o'quvchilar emas. Qanaqa bo'ladi? Ular o'quvchilar emas. Eting. Ular nima degani edi inglizchada? They are ular kimdir emas. They are not students o'quvchilar. Ular o'quvchilar emas. Endi yana mashq qilamiz. Anavi yaxshi maktab. Anavi yaxshi maktab. Qanaqa bo'ladi inglizchada? Anavi qaraymiz. Z ekan. Birlikda kelyapti. Anavi deb bitta dona narsa. Shuning uchun Z ismi armi? Is. Z is yaxshi maktab. A good school. Z is a good school. Qaytaringlar. Anavi yaxshi maktab. Z is a good school. Endi anavi yaxshi maktabmi deb savol beramiz. Anavi yaxshi maktabmi? Qanaqa bo'ladi? Inglizchasi? Eting. Ovozni chiqarib eting yozguningcha. Is that a good school? Is that a good school? Anavi yaxshi maktabmi? Yo'q, u yaxshi maktab emas. Og'zaki qilamiz. Yo'q, u yaxshi maktab emas. No. That is not a good school. That is not a good school. Qaytaring. Yo'q, u yaxshi maktab emas. No. That is not a good school. Endi bo'lsa, hozir daftaringizni ochib, ruchkangizni qo'lingizga oling va mana ma'nini yozing. Bu, this, this bo'lsa bular.
Z anavi, zo'z anavilar. Mana bularga e'tibor bermang. Faqat mana mana shuni yozib oling birinchi. Keyin bularni ketma-ketlikda yozing. Hozir videoni pauza qilasiz. Qarang, bu kuchuk demoqchi bo'lsa, it is a dog desa ham bo'ladi. This is a dog desa ham bo'ladi tarjimasida. Ikkalovi ham xato bo'lmaydi. Qolganlarni ketma-ketlikda yozib oling. Hozir bo'lsa videoni pauza qiling, keyin biz davom ettiramiz.